Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshlangullaringiz xayli va barakali bo'lsin. Sizlar bilan Shardam Qidim, men kamera Bobur Egamirganov. Xudo xolasa sizlarga joy o'rnini ko'rsatib o'tamiz. 1200 kvadrat metrda tutdilar. Eng qiziqli tomoni sizda uni 200 kvadratdan 400 kvadratdan bo'lib ham xarid qilsangiz bo'ladi ekan. Addiy dokumentlar ham tayyor ekan. Teshkil xarid qilarasizlar, muammosi yo'q deb tutdilar. Manzilga keladigan bo'lsak, Yangiariq tumani Yangiyer mahallasi desa ko'pchilik biladi. Bon tarafdan kelsangiz, sentrdan kelsa bo'ladi. Bon tarafdan kelish xot bor. Menimcha ko'pchilik biladi. Bunda Ali Turkni qorniki bo'ladi, ko'pchilik biladi. Elektrostansiya ham bon tarafda ko'rib Xudo xolasa shu yerda imbeda yo'l bo'ladi ekan. Shu stolbani yonidan bon tarafda ko'chani aholilar yashab o'tibdi. Gaz, suv, svet hamma narsa bor. Maktab ham yaqin. Xudo xolasa maktabga yaqinlashtirganlar. Ko'rdingiz maktab bu. Maktab ham yaqin, undan muammosi yo'q. Narxini sotkini 15 million so'mda tutdilar. Ozgina kelishlar nomerlari bor. Ekranda prямо egan nomeri bo'ladi. Xohlasangizlar opsiyani, xohlasangizlar bo'lib ham xarid qilsangiz bo'ladi. Yo'rarasi. Hozir buni 400 kvadrat metri gömilib tayyor tutdi ekan. Bu tarafdan bir ko'rsatamiz, qaranglar. Qo'shnilar bor xolasa. Olib qo'ysangizlar ham muammosi yo'q buni do'stlar. Ertaga ko'ring, xudo xolasa joni ko'tarib berarasiz. Videoni esa joyini qarab bilgan og'aylar ulashib qo'yish yozdan chiqadi. Salom.